Paxtalarimizni pachkasidan buzib taxlash jarayoni. Mana paxtalar, xudo xohlasa, o'ta ideal chiqyapti. Mana butoqlari yo'q, sifatlari a'lo darajada ko'rishinglar mumkin, zavodniki. Jonon, jonon paxta. Aydınlaştım, aydınlaştım. Ishkrom, qarnish qiladigan klientlar qanisizlar? Bu quyoshli kunlarga yetguncha qancha qorlarni ko'rdik deb videomizni boshlaymiz. To'ppa to'g'ri. Mana strapil 6 metrli, tagida 4 metrli strapillar, tepasiga 3 metrli lapsha. Ulug'nor Yozyovonga jo'natibdi, 400 ming so'm yo'l kira qilib. Bu ikkinchi mashinamiz Quvaga 6 metrli strapila yuklanibdi. Mana sifatlari a'lo darajada ko'rishingiz mumkin. 50 dona, buni tepasiga 80 metr qo'lligi bor. Kimga yana shunaqa xizmatli bo'lsa, bemalol aloqa chiqishingiz mumkin. Pastda raqamlarni qoldirib o'tamiz. Bizni kuzatishda davom etinglar, like va podpiska bosib, kanalga a'zo bo'ling, kuchaytirib qo'yasizlar. Qo'yib beraman bo'lmasa. Qo'l o'linglar bo'lmasa.